Bir mutasaddilar bo'lsa bizlarga bir yordam qilsin iltimos. Ha, shamol bo'lsa bo'ladi. Viloyatimiz hokimi hurmatli Toir Zoirovich sizdan bir iltimos. Shu bizga bir yordam qiling. Shu elektr masalasi bo'yicha bir yordam qilmasangiz hech ilojimiz yo'q. Bizlar Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanining Langer mahalla fuqarolar yig'ini To'laqul qishlog'ida yashaymiz. Biz yashab turgan joyda mana shu elektr energiyasi masalasi juda og'ir bo'lyapti. Şu bizlerge kurulgan stalbalar 72 yıl, 1972 yıl kurulgan. Şundan bir yangilangan yok hali. Biz tuman elektr tarmoqlari bo'limiga borib murojaat qilganimizda, aynan masalan men borib arizada tashlaganimda, tumandan 2019 yıl borganimda 20 yilga planga kiritib beramiz dedi. 20 yilga borganimda 21 yilga planga kiritib beramiz dedi. 21 yil bir 3-4 ta borganimizda aytayaptiki, planga kirgan yo'q deyapti. Degan masallarda aytayapti. Keyin transformatorimiz, mana transformatorimizda ahvoli mana shu. Transformatorimizni 63lik transformatori, bundan bizlar hozir 120dan ortiq. Ahvoli 130 lar xonadon. Mana shu stalbalar ham 72 yilda qurilgan shu holatda turibdi mana. Buni keladi mana yonib ketadi, yana qandaydir bir remont qilib ketadi. Yo og'nab ketadi, remont qilib ketadi. Mana yonib ketadi. 72 yilda qurilgan stalba. Ha, anqirlar. Rublning o'zi asl shu yerda bo'lish kerak. Lekin ay tepaga chiqarilgan, tepada yo'q, iloj yo'q, ishlamaydi hozir. Rublning ham. Viloyat hokimi hurmatli Toir Zoirovich, sizdan bir iltimos, mana bizlarning murojaatimizni ko'rib turgan bo'lsangiz, bir iltimos, shu murojaatimizni amalga olasiz degan umiddamiz. Sizdan yordam kutib qolamiz. Istalbalar ahvolini ko'ryapsiz, istalbalarni ahvolini, transformatorimizni ahvolini, yonib ketgan istalbalarni mana ko'rib turibsiz. Iltimos, sizdan shu bir yordam qiling bizlarga. Shu qani shu bir javoblaringizni kutib qolamiz. Iloji boricha sizdan javob kutamiz biz. Xalq juda elektr energiyasidan qiynaldik bizlar, qiynalgan holatdamiz. Mana shu istalbalar 10 kilovatlik ushlanishdagi istalba. Mana ayir istalba o'zi aslida 3ta sim o'tish kerak. Mana bu yonib ketgani uchun iloji yo'qligidan mana bu istalbani, mana bu istalbani ko'mib bu tarafga o'tkazib yuborgan. O'zi aslida mana bu bunga o'tib, mana bu istalbadan, mana bu istalbadan bunga o'tish kerak edi, ayir istalbaga, ayir istalbadan yoqqa qarab ketish kerak edi. A buni mana yonib iloji bo'lmagandan keyin mana bunisini ko'mib bitib ketdi. A bu holatni bir bilmayman endi qanday holatda qilib ketdi buni. Tushunish qiyin-da buni. Şunday paravon zamanda, şunday yangi o'zbek kishilar yashayapmiz. Bu hozir qarang bu, bu istalba buni tuqdi qarang endi. Bu qancha bu yosh bolalar maktabga o'tadi, qaytadi, katta yo'lda ustida texnika o'tadi. Qancha xalqda mol o'tadi, mol quyda haydab o'tadi yosh bolalar. Bu sonda bermasangiz bo'lmaydi, hokim yordam qiling bizga xalqqa. Bizda chiroyli tataxolda bu avval tup bo'lmasa, daydan suv bit qurib yotgan bo'lsa, shundan kasal-kasal qilib suv bo'lib tartamiz. Ha, tup bo'lib tursa, hamda quduqdan suv ichib turamiz. Shunday. Endi bu ahvolni qaranglar, mana ahvolni qarang. Hokim bo'va, mana ahvolimizni mana ko'ryapsiz. Mana shunda ham 10 kuchlanishda, 10 kilovatlik kuchlanishdagi tok o'tadi. Buni bultur shamolda bir og'nab ketdi-da, o'zimizdagi bir ikkita xalq bir amallabgina tikka qilib qo'ydi. Buni hozir ham mana o'rtasiga borsak, yoshroq bola bunday cho'p bilan ursa yo bir simni ursa tegadigan holatda o'tib turibdi-da. Bir yordam qilingizlar iltimos sizlardan, mana bu holatni ko'ryapsizlar-ku, yuqoridagi bir tashkilotdagi mutasaddilar ko'rmaydimi buni? Endi qarang, bu nima ahvol bu? Shunday paravon zamonda, gullab-yashnagan O'zbekistonda, 21 asrda shu deb yashamasa mumkin bordimi bu oila qolatgan bir qaraytgan odamlar bordi-ku shuni. Yordam qilaman hokim bo'y endi. Xullas gapirsak gap ko'pda, mana bunisini ko'rsatsak bu holat, unisini ko'rsatsak bu holat. Qayerga borsak shu istalbalarimiz, elektr energiya, mana transformatorlarimiz shu holatda. Hokim bo'y, mana bizlarni murojaatimizni bir tinglab, bir javob berasiz degan umiddamiz. Javob bersalaringiz, mana kelib ko'rib bir yordam qilingizlar. Bo'lmasa bizlar ilojimiz yo'q, boshqa bir tashkilotlarga murojaat qilishga majburmiz. Bizlar qiyin holda, mana savlar shub bo'lmasa, tuk bo'lmasa savl yo'qda endi. Hatto tuk yordam qilinglar, yordam qilinglar. Biz xalqqa. Shu hokim bo'y, sizlardan sizlarga katta rahmat. Sizlarni shu javoblaringizni kutib qolamiz. Yordam qilinglar mana shu muammolarga. Tuk muammosi bo'yicha yordam qilingizlar. Viloyat tumani Langar MFP To'laqul qishlog'ida turamiz.
Tulaqın qışlarında maşında tük muammas juda ağır. Elektr energiyası mana transformatorımız 150-130 qanadan yoqadda, unga panar qo'ygan. Bir na suv nasoslar shu igin pigin qilamiz, lazimimiz yo'q. Suvut yo'q, mana qarang. Mollar tukuru bildiryapti. Bollar juda ko'rdi, ko'ryapsiz mana. Bollar o'tadi, katta yo'lda üstü. Mana o'sha yerda yonib ketgan. Bunda yordam qilan qoldimas endi. Biz xalqqa yordam qilamiz. Suvutimiz beyli avqalib shunday og'irroq bo'ldi. Bizga yordam qiling. Suvut yanıpsa başta muammamız yok, Allah'a şükür.